Yig'lamagin, yig'lamas yorim. O'zim seni sevaman-ku, jonim. O'zgarmadi hali ham ahvolim. O'sha kuni qulog'ingga aytaman. Mahallada hamma kulib yurib. Orif yirtiqni qara, fayzni olyapti. Bobur Rex chetda ekan, hech kim to'yda fayz ola olmaydi. Bobur Rex! Sababini o'zim Michael Jackson bilan Jimmyni ruhi qo'llab-quvvatlasin. Ketdik. Yig'lamagin, yig'lamas yorim. O'zim seni sevaman-ku, jonim. O'zgarmadi hali ham ahvolim. O'sha kuni qulog'ingga aytaman. Charchadi. Rexdan zo'rasan. Bobur Rex fayzni oldi! Bobur Rex! Rex aka, Kuchukni ismi Rex. Mani ismim Bobur Rex. To'ylarda nima uchun o'ynaysiz? To'yda o'ynash kayf-ku. Qizlarga o'zimni ko'rsatgim keladi. Odamlarga o'zimni ko'rsatgim keladi. Odamlar kim edi u bola, kimni o'g'li, palonchini to'yda yomon qizdirdi degan gaplar menga kayf beradi, ishonasanmi? Sizdagi to'ylarda o'ynash uchun nima qilish kerak? To'rtingda qurting bo'lishi kerak. Серьезный? Да. Tinchlikmi? Ha, bitta toyir turna degani kelgan. Hech kim unga past kelmayapti. Bitta unga san past kelasan, jo'ra. Bobur Rexga teng keladigani bormi? A, yo'q-da. Yo'q. Uh, tanasi xaladisdek qimillaydi-ku buni. Doirani his qilishini qara. Rostdan san'ati kuchli ekan bu turnani. Nima qilyapsan, sharmanda qilib? Dada, men kecha отравление bo'lganda shunga o'yin olmadim. Oldimga tos! Dada, hozir tarvuzdan hamma отравление bo'lyapti. Oldimga tos dedim! Ey, sharmanda bo'ldim, dada. Qachongacha to'ylarda o'ynab yurmoqsan san bola, ha? Ha? Bir серьезный bo'lsang bo'lmaydimi? E, qanday bo'laman? O'qishga kirasan shu yil, tamom. Qaysi o'qishga kiraman? Ana, Toshkent Perfect universitetga kirasan. Hozir hamma shu universitet tanlayapti ekan. Kontrakti ham arzon, 8 million so'mdan boshlanadi. O'zini 1,5 ming kishilik yotoqxonasi bor ekan. Keyin o'qish davridayoq hamma talabani ish bilan ta'minlab qo'yar ekan. Iqtisodiyot, diplomatiya, IT, psixologiya, turizm, logistika yo'nalishlari ham ko'p. Tamom, o'qishga kirasan. Rex, bobo, ketdik, to'yda o'ynaymiz. Hamma seni kutyapti. Yo'q, jo'ra, qaytib to'yda o'ynamayman. Серьёз odam bo'lmoqchiman. Perfektda o'qimoqchiman. Yo'q, e? O'chir, jo'ra, o'chir, iltimos. O'zimni to'xtatolmayapman. Qurtimni qaynatma, jo'ra. Yig'lamagin, yig'lamas yorim.